Assalamu aleyküm. Sizler bilan bugungi dersimizde Photoshop dasturida shtamp uskunasi bilan ishlashni o'rganamiz. Shtamp uskunasi nima o'zi? Shtamp uskunasi yordamida biz rasmlardan keraksiz qismlarni olib tashlashni ishlatamiz o'sha uskunani. Ushbu uskuna juda ham zo'r imkoniyatga ega. Rasmdagi bitta joydan ko'chirib olib, ikkinchi joyga ko'chirib o'tkazishga judayam zo'r yordam beradigan uskuna hisoblanadi. Shtamp uskunasi mana uskunalar panelida joylashgan. Buni o'sha klaviaturadan S harfini bosish orqali ham tanlab olishimiz mumkin ekan. Shtamp uskunasini olganimizdan keyin xuddi kesk o'xshab ishlaydi bu ham. Uni tugan bosganimizdan bu yerda o'sha joska, razmer hammasi joylashgan. Biz shtamp uskunasini shunchaki chap tugmasini bosish orqali ishlata olmaymiz. Uni birinchi o'rinda qayerdan rasmni ko'chirib olish kerakligini ko'rsatishimiz kerak shtampga. Buning uchun klaviaturadan Alt'ni bosib turgan holatda o'sha joydan ko'chirib olib, ikkinchi joyga o'tkaziladi. Biz hozir mana bu rasmda deylik, mana bu ayiqchani rasmi fokusga tushib qolgan, xiralashib qolgan. Bu deylik bizga kerak emas. Buni olib tashlashimiz kerak. Olib tashlash uchun shtamp uskunasidan foydalanamiz va shtampni tanlab oldik. Birinchi ishlatish uchun bundan qayerdan o'sha rasmni olishini, qayerdan rang olishini ko'rishimiz kerak. Mana Alt'ni bosib turgan holatda mana shu yerni tanlayapman. Chap tugmani bosdim. Va endi qayerga ko'chirib o'tkazish mana bu yerga ko'chirib o'tkazish kerakligini o'tkazyapman mana. Bu tepada masalan plus chiqyapti. Aynan o'sha yerlardan rang ko'chirayotgan ko'rsatyapmiz mana. Chap tugmani bosish orqali o'sha ayiqchani rasmini olib tashlaymiz bu yerda mana. Chap tugmani bosib turgan holatda surishimiz ham mumkin bemalol. Mana bizda mana bu ayiqchani rasmini o'sha shtamp uskunasi yordamida olib tashlaymiz. Endi deylik mana bu yerdan rangni budib bu yoqroqdan olamiz chunki uni chizig'i bor bu yerda va ko'chirib o'tkazsak bo'ladigan mana. Shtamp uskunasi yordamida mana shunaqa keng imkoniyatlarga ega bo'lishimiz mumkin. Demak, Photoshop dasturida shtamp uskunasi birinchi o'rinda e'tibor berishimiz kerak. Alt tugmasini bosib turgan holatda rang olib olish kerak. Qayerdan rang olishni ko'rsatishimiz kerak. Yana undan keyin mana shu keraksiz qismlarni olib tashlashimiz mumkin bo'ladi Photoshop dasturida shtamp uskunasi yordamida. Darsimizda shular. E'tiboringiz uchun rahmat.